davlat ramzlarini yaratish ham islom karimov uchun yurakdagi jamiki mehrni qo'shib qilinishi kerak bo'lgan katta vazifa edi o'sha paytda bu ish ustida ko'zga ko'ringan olimlar madaniyat va san'at arboblari bosh qotirdilar islom karimov ularga o'z g'oyalarini tasavvuridagi eng nozik tavsiyalarini berdi hattoki ramzlardan biri bayroq bo'yicha o'z variantini taqdim etdi u bir kechada oddiy bo'yoq yordamida eskiz yaratdi mana o'sha şey tinchlikni halollikni sadoqat va go'zallikni aks ettirgan ranglar uyg'unligi O'zbekistonning eng chiroyli eng nufuzli bayrog'i buni uzoqdan ko'zim o'tadigan bir e, nimada masofada ko'rsam agar odamni albatta kayfiyati ham boshqa bo'ladi mana shu o'zbek bo'lgan odam kimki bo'lmasin albatta o'zimizni merosimizdan o'zimizni mana shu vatanimizdan eng chiroyli eng muqaddas yerimizdan zaminimizdan g'ururlanishga asos bor demoqchiman va e, mana shu millatlar <imdurga> tashkiloti binosiga ke kelayotgan shu bayroqni ko'rganda odamni ko'z yoshi chiqishi man o'zimni qattiq odam deb hisoblayman mani boshqalar ko'pchilik qattiq qo'l deydi lekin shu paytda ko'z yoshi chiqishi man tabiiy deb hisoblayman oliy kengashda islom karimov muallifligidagi bayroq qabul qilindi va o'sha yillar davomida davlat gerbi va madhiyasi ham xalq vakillari tomonidan ma'qullandi